Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir chetdan turib erkaklarni kuzata boshladi. Ular o'lik olib kelishmagandek tuyuldi. Chunki mashinadan taxminan 10 chog'li bola ketma-ket tushib bir safga turdi. Ikki erkak esa so'kina-so'kina ularni yerto'la tomon hayday boshladi. Nahotki bu bolalarni tiriklay ko'mib yuborishsa, o'zicha mulohaza qilardi madali. Voy itdan tarqaganlari. Ortiqcha guvohlarni yo'q qilishmoqchi. Shoshilish kerak. Ana, yertolaga ham yaqinlashib qolishdi. Lekin qanday qilib to'xtataman bularni? Qo'llarida qurollari bor-ku. Bo'ldi, topdim. U timirskilanib qo'liga katta tosh oldi-da, erkaklardan birining yelkasini mo'ljallab otdi. Tosh yaxshigina tegdi shekilli, erkak ixlagancha yurishdan to'xtab, traktorchi tarafga qarab qichqirdi. Yelkani sindiray deding-ku. Madali ikkinchi toshni uning sherigiga qarata yirg'itdi. Shundan keyingina ular bolalarni to'xtashga buyurib, atrofni fonarlar yordamida kuzata boshlashdi. Kimdir borga o'xshaydi, dedi birinchi bo'lib tosh tekkan erkak. Kim bo'lishi mumkin? Ikkinchisi xotirjamlik bilan qo'l siltadi. Aniq bilaman, orqamizdan hech kim kuzatib kelgani yo'q. Agar kuzatib kelsa sezgan bo'lardim. Bilasan-ku hushyorligimni. Erkak yana bir pas tik turgancha o'rmon ichkarisiga nazar tashlagach, qo'rquvdan yig'lay boshlagan bolalarga baqirdi. Ovozlaringni o'chiringlar, tirik yetimlar. Hozir ustularingdan tuproq tushsa, tinchiysan qolasan hammang. Shu topda madalining miyasi ishlab qoldi. Erkaklarni bolalarga qo'shib o'tkazib yuborishga ahd qildi. Bu qaror juda to'g'ri topilgandi. Chunki hozir ularning qarshisiga borib mushlasha boshlasa, qurollardan o'q uzilishi, bolalarning baqir-chaqir qilib yuborishi tayin. Yo'q, yaxshisi ularning yertolaga kirib ketishlarini kutadi. Shunday qildi. Erkaklar bolalarni itara-itara yertolaga kirib ketishgach, to'satdan traktorning motori gurilladi. Mana shunisini to'xtatish shart, dedi Madali asta traktorga yaqinlashib kelarkan. Quroli bo'lishi aniq, biroq men ham anoyi emasman. U traktorchining orqa tarafidan kelib, kutilmaganda tomog'iga chang soldi. Bir daqiqa chamasi ushlab turgach, traktorchi shilq etib yonboshiga yiqildi. U o'lmagandi. Madali erkakning o'lishiga yordam berish niyatida uyqu tomirini qattiq qisib turdi. Odam hushidan ketgan bo'lsa-da, joni chiqayotganda baribir qimirlab, tipirchilab yuborarkan. Endigi navbat ikki qo'riqchi erkakka yetgandi. Ularni yertolada o'ldirmayman, o'yladi Madali. Mana shu yerga chiqishlarini kutaman. Qolaversa, bu yaramaslar vrachning qayerga g'oyib bo'lganini yaxshi bilishadi chamamda. Madali traktorni yertolaga yaqin olib borib, chiroqlarini atayin o'chirib qo'ydi. Shunday qilsa qorong'ulikda erkaklar uni payqamay qolishlari mumkin. "Vey, boshlamaysanmi?" xirillab qichqirdi erkaklardan biri yertoladan boshini chiqarib. "Biz chiqib bo'ldik hisobi. Boshlayver." Madali indamay o'tiraverdi. Toqati toq bo'lgan erkaklar ildam qadamlar bilan traktor qarshisiga kelishdi va ulardan biri ayni Madali o'tirgan kabina zinasiga oyoq qo'yib, yuqoriga ko'tarildi. "Nima balo? O'lib netib qoldingmi?" Shu payt kuchli qo'llar uni tortqilab yuqoriga olib chiqdi. Bu lahzalarda sherigi yertola yonida turib, bolalarni poylash bilan band dedi. "Ovoz chiqarsang o'lasan," shivirladi Madali erkakning iyagidan mahkam tutib. "Sheriklaring qayerda? Tez ayt. Bo'lmasa o'ligingni mana shu yertolada qoldirib ketaman. Tez bo'l." "Sheriklarim yo'q," xirilladi erkak. "Kimga xizmat qilasanlar?" "Bilmadim. Xo'jayinni tanimaymiz. Bizni ikki yigit yollagan." "Qani o'sha yigitlar?" "Bilmayman. Pulini to'lashdi-yu jo'nab ketishdi." "Senlar buyruqni bajarmay qochib qolishlaringdan qo'rqishmadimi?" "Yo'q. Katta yo'lda ularning odamlari kutib turishibdi. Ish bitgandan keyin o'zlari kelib tekshirib ko'rishadi." "Shunaqami? Unda qurolni bu yoqqa ber." Madali avtomatni tortib oldi-da, dedi. "Agar yashashni istasalaring, ikkalang ham borib o'shalarga ish bitdi deb aytasan. Lekin ularga qo'shilib bu yerga kelishni xayolingga ham keltirma. O'zlaringga yomon bo'ladi. Qani tush pastga." Erkak tushdi. Madali ham bir sakrab pastga tushdi-da, erkakning yelkasiga avtomat tirab buyurdi. "Sherigingni ham ol-da, bu yerdan jo'na." Ko'z ochib yumguncha
ikki erkak o'rmonni tark etdi. Endi asosiy odamlarni kutib olish vaqti yetgan edi. Ular kelishlarini madali bilardi. Har holda bu ikki erkak yetaklab olib kelishga majbur. Uzoq kuttirishmadi. Bolalarni olib ketgan erkaklarning mashinasi o'rmondan chiqib ketgach, hech qancha o'tmay boshqa mashina yerto'laga yaqinlashib kela boshladi. Madali daraxtlar panasiga o'tib, ularning to'xtashini kutdi. Nihoyat, mashina traktor qarshisiga kelib taqqa to'xtadi. Mashinada ikki yigit o'tirardi. "Voy ifloslari, aldashibdi!" deya qichqirdi ulardan biri. "Qara, ko'mishmabdi. Traktor chiqqani o'zi." Sherigi sekin mashinadan tushib, traktor kabinasiga ko'tarildi. "Qara, o'ldirib ketishibdi uni." Shu topda madali ohista daraxtlar panasidan chiqdi-da, oyoq uchida yurib borib, yigitlardan birining bo'yniga avtomat tiradi. "Qimirlama. Qimirlasang o'lasan. Qani, ikkalang ham pastga tush. Sekin." Yigitlar ikki qo'lini baland ko'targan ko'yi pastga tushishdi. "Vrach qani?" so'radi madali. "Qanaqa vrach? Biz tanimaymiz." "Shunaqami? Unda nargi dunyoda albatta tanishib olasanlar. Uchgacha sanayman. Aytmasang o'zingdan ko'r. U aeroportda," dedi bo'yniga avtomat tiralgani. "Bir soatdan keyin samolyot Amerikaga uchadi." "Shunaqa degin? Bularni tirik holda qoldirib ketish ahmoqlik bo'lardi." Shu sababli madali ketma-ketiga tepkini bosishga majbur bo'ldi. Ikki yigit ham tinchib qolgach, mashinaga o'tirdi-yu, aeroport tomon yo'l soldi. Mashina ikki yon bag'ri qalin o'rmon bilan qoplangan yo'l bo'ylab yeldek uchib borardi. Madalining chap ko'ksida yana og'riq turib, aftini bujmaytirganicha gazni qattiqroq bosdi. Biroq og'riq endi faqat ko'ksidagina emas, oyoqlari, beli, boshigacha yoyila boshlagandi. Buning ustiga ich xuddi olovdek kuyib suv ichkisi kelardi. "O'limim yaqin ko'rinadi," dedi baland ovozda og'riqqa chiday olmay. Sabinaning gaplari to'g'riga o'xshab qoldi. "Og'ir kasalga chalinmasam, bunday og'riqlar bo'lmasdi. Demak, o'limim yaqin." Shu payt chiroq yorug'ida yo'l chetida uzala tushib yotgan odamga ko'zi tushib, tezlikni kamaytirdi. Yotgan ayol kishi edi. Madali mashinani birdan to'xtatib pastga tushdi-da, ayolni ag'darib ko'rdi. Yo'q, ne ko'z bilan ko'rsinki, bu ayol uning onasi edi. Uning ko'zlari ochiq, tanasi allaqachon sovib ulgurgandi. "Yo'q!" o'rmonni boshiga ko'tarib baqirdi madali. "Ayajon, nima qilib qo'ydingiz? Kim sizni bu ko'yga soldi? Kim?" U jasadni mahkam bag'riga bosgancha o'kirib-o'kirib yig'lar, hayqirig'idan bezovtalangan daraxtlardagi qushlar potirlab osmonga ko'tarila boshlagandi. "Men o'sha ablahlarni topmasdan qo'ymayman," deya jasadni mashinaga orta boshladi madali alamdan tishlarini g'ijirlatib. "Sizni kim o'ldirgan bo'lsa, o'zini ham qiyma-qiyma qilib tashlayman. Ana undan keyin sizning yoningizga boraman. Onajon, sabringiz chidamay shu yerda kutib yotganmidingiz? Bezovta bo'lib nima qilardingiz? Shoshilmasangiz ham o'zim topib borardim-ku sizni. Yaxshisi shu yerga berkitib ketaman sizni. Qaytayotganda olib ketaman. Biz ikkalamiz qishlog'imizga, dadamning yoniga boramiz. Hammamiz birga bo'lamiz, xo'pmi?" Madali telbalarcha so'zlanib, murdani qaytadan mashinadan tushirdi-yu, bir daraxt panasiga yotqizib, o'zi ortga qaytdi. "Yo'q, hoziroq o'sha iflosni topaman. Menga kasal yuqtirdimi? Men bilan birga ketadi." Shaharga juda qisqa vaqt ichida yetib bordi va rulni tanish uy tomon burdi. Madali Tamaraning kvartirasiga yetib kelib, uning eshigini taqillata boshladi. "Kim u?" Ichkaridan kampirning tovushi eshitildi. Madali indamadi. Og'riq zo'ridan bir ikki ixlab qo'ya oldi xolos. "Kim deyapman yarim kechasi eshik taqillatgan?" "Och kampir, militsiyadanman," dedi xirillab madali. "Ochmasang eshigingni buzib kiraman." "Voy o'lmasan, kimlar bo'ldi bular o'zi?" Kampir shosha-pisha zulfinni sug'urib eshikni ochdi. "Sen?" Qarshisida bukchaygancha titrab turgan madaliga ko'zi tushib, kampirning rangi oqardi. "Nega kelding, hoy bola? Senga nima kerak?" Madali javob berish o'rniga ichkariga bostirib kirdi-da, eshikni yopdi. "Sabinani chaqir," buyurdi u devorga suyangan ko'yi.
nega qarab turibsan? Sabinani chaqir dedim. Xo'p, hozir. Kampir yugurgilab zalga kirdi-da, Sabinani uyg'otib chiqdi.